Assalomu alaykum. O'tgan kun davomida jahonda ro'y bergan eng asosiy voqealar va yangiliklar odatdagidek kundalik xabarnomamizda. Isroil armiyasi G'azo sektorida BMTning falastinlik qochqinlarga yordam berish va ishlarni tashkillashtirish Yaqin Sharq agentligi maktablaridan biriga bergan zarbasi tufayli 11 kishi halok bo'ldi. Mazkur maktab G'azo sektorining g'arbiy qismida Ash-Shati qochqinlar lagerida joylashgan edi. Urushning 264-kunchi kuniga kelib, Isroil agressiyasi qurbonlari soni 37718 kishiga yetdi. Yaradorlar 86377 nafar. Birgina o'tgan sutka davomida Isroil hujumlaridan 60 nafar falastinlik halok bo'lgan va yana 140 kishi yaralangan, deyiladi Falastin sog'liqni saqlash vazirligining G'azodagi bo'linmasi hisobotida. Ayni paytda vayronaga aylantirilgan binolar va yo'llarning chetlarida o'ldirilganlarning jasadlari teginilmasdan turibdi. Tez yordam brigadalari va fuqarolik mudofaasi kuchlari Isroil kuchlari tomonidan yaratilayotgan to'siqlar tufayli ularning oldiga bora olishmayapti. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu'ning Livanga bostirib kirish borasidagi rejalariga izoh berdi. Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu'ning Livan hududiga harbiy yo'l bilan bostirib kirish borasidagi rejalari butun mintaqada keng ko'lamli halokat keltirib chiqarishi mumkin, dedi Turkiya prezidenti Erdoğan hukmron Adolat va Taraqqiyot partiyasining parlamentdagi fraksiyasi yig'ilishida qilgan chiqishida. Aftidan Isroil G'azo sektorining kulini ko'kka sovurib, endi Livanga ko'z tikkanga o'xshayapti. Netanyahu'ning urushni butun mintaqaga yoyish rejalari katta halokatga sabab bo'ladi, dedi Turkiya yetakchisi. Erdoğan'ning ta'kidlashicha, Islom olami va Yaqin Sharq mamlakatlari bu qonli rejaga birinchi bo'lib reaksiya bildirishlari kerak. Turkiya birodar Livan xalqi va davlatini qo'llab-quvvatlaydi. Men boshqa davlatlarni ham Livan bilan birdamlik ko'rsatishga chaqirib qolaman, dedi Recep Tayyip Erdoğan. Turkiya prezidenti G'azodagi jinoyatkorona xatti-harakatlar fonida Isroilni qo'llab-quvvatlayotgan g'arb davlatlarini ham keskin tanqid ostiga olgan. Biz g'arb davlatlari parda ortida turib, Isroilga zimdan yordam qo'lini cho'zayotganini ko'rib bilib turibmiz. Erkinlik, inson huquqlari va adolat haqida tinmasdan takrorlaydigan davlatlar Netanyahu singari ruhiy nosog'lom insonning asiriga aylanganini ko'rish favqulodda og'ir va ta'assufli, dedi Erdoğan. Qizil dengizdagi otishmalar sabab Singapurda yuk kemalari va konteynerlar to'planib qoldi, deb yozadi Reuters. Singapurda joylashgan dunyodagi eng yirik bandargohda yuk kemalari bir necha kunlab yuklar tushirilishi va o'rniga boshqa yuklar ortilishini kutib qolmoqda. Bunga Qizil dengizda yamanlik husiychilar tomonidan kemalarning o'qqa tutilishi va tovarlarni yetkazib berish zanjirini ishdan chiqargani sabab bo'lmoqda. Qizil dengizdagi muntazam hujumlardan so'ng kema tashuv xizmati operatorlari Afrika qit'asini aylanib uzoqroq yo'nalishni tanlashga majbur bo'lishyapti. O'z-o'zidan bu qatnovlar sonining kamayishiga olib kelgan, kemalar esa shundoq ham uzaygan reyslarni yanada uzaytirmaslik uchun portlarga kamroq kiradigan bo'lishgan. Singapur esa yuklarni tashish yo'nalishidagi asosiy oraliq portga aylanib qolgan. Bu yerga yuklar va konteynerlar bir kemalarda keltiriladi va yakuniy manzilga jo'natish uchun boshqa kemalarga ortiladi. May oyi so'ngida Singapur dengiz va port boshqarmasi konteyner tashuvchi kemalarning o'rtacha kutish vaqti 2-3 kunni tashkil etayotganini xabar qilgandi. Biroq liner Litika va Port Quest ushlanish bir haftagacha davom etayotganini ta'kidlamoqda. Oddiy sharoitlarda to'xtalish bir sutkadan oshmagan. Endilikda Ukrainadagi bolalar bog'chalarida ingliz tili majburiy o'qitiladi. Volodymyr Zelenskiy bu boradagi qonunni imzoladi. Bu qonunda ingliz tili Ukrainada xalqaro muloqot tili sifatida rasmiy statusga ega bo'ldi. Ingliz tili Ukraina armiyasi va Milliy gvardiyasida xalqaro muloqot tili sifatida foydalaniladi. Hujjatda hukumat ingliz tilini majburiy o'qitishni ta'minlashi va boshqa tillarni o'qitish uchun ham ta'lim muassasalariga kerakli sharoitlarni yaratib berishi belgilangan. Qonunga ko'ra, endilikda Ukrainadagi bolalar bog'chalaridagi maktabga tayyorlov guruhlarida ingliz tili majburiy tarzda o'rgatiladi. Niderlandiyaning bosh vaziri Mark Rutte NATOning yangi bosh kotibi bo'ladi.
26-iyun chorshanba kuni Shimoliy Atlantika alyansi barcha a'zo davlatlarining roziligi olingandan so'ng Ryutteni rasman yangi rahbar etib tayinladi. Rutte 1-oktyabrdan o'z lavozimini egallaydi. 10 yillik boshqaruvdan keyin tashkilotni tark etayotgan Jens Stoltenberg ittifoqchilarning qarorini olqishladi va NATOni ishonchli qo'llarga topshirib qoldirishini aytdi. O'z navbatida Yevrokomissiya raisi Ursula von der Leyen Yevropa ittifoqi va NATO hamkorligini yanada mustahkamlash uchun Mark Rutte bilan yaqindan ishlashini ma'lum qildi. Rutte Shimoliy Atlantika alyansini 75 yillik tarixida boshqargan 4-chi Niderland bo'ladi va iyul oyi boshida Washingtondagi yubiley sammitida o'zining yangi lavozimida taqdim etiladi. Hozirda u Niderlandiya bosh vaziri vazifasini bajaruvchi va mamlakatning yangi hukumati qasamyod qilgandan so'ng yaqin haftalarda o'z lavozimini tark etishi kutilmoqda. 26-iyun kuni Ostona apellyatsiya sudi Qozog'istonning sobiq milliy iqtisodiyot vaziri Quvondiq Bishimbayevga nisbatan 1-instansiya sudi qarorini o'zgarishsiz qoldirdi. Bishimbayev xotini Saltanat Nukenovani o'ldirganlikda aybdor deb topilib, 13-may kuni 24 yil muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Shundan keyin hukm ustidan shikoyat bergan edi. Uning advokati endilikda Oliy sudga shikoyat kiritilishini bildirdi. Apellyatsiya sudi sobiq vazirdan tashqari uning qarindoshi Baxtjon Bayjanovga berilgan jazoni ham o'zgarishsiz qoldirdi. Bayjanov o'ta og'ir jinoyatni yashirishda aybdor deb topilib, 4 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. 2016-yil may-dekabr oylarida Qozog'iston Milliy iqtisodiyot vazirligini boshqargan Quvondiq Bishimbayev Ostonadagi gastrotsentr majmuasida xotinini kaltaklab o'ldirganlikda gumonlanib, 2023-yil noyabrda hibsga olingan edi. Oradan 2 kun o'tib, gastrotsentr direktori Baxtjon Bayjanov ham qamoqqa olingan. Bu jinoyat Qozog'istonda katta rezonansga sabab bo'ldi va uning fonida mamlakatda oiladagi zo'ravonlikka qarshi choralarni kuchaytirish bo'yicha yangi qonun qabul qilindi. Dog'istonda politsiyachilarga hujum uyushtirilgandan so'ng Checheniston rahbari Ramzon Qodirov o'z nazorati ostidagi kuch ishlatar tizimlardan terrorchilik va diniy ekstremizmning oldini olish bo'yicha ishlarni kuchaytirishni talab qildi. Ramzon Qodirov huquqni muhofaza qiluvchi organlar va davlat tuzilmalari xodimlarining hayotiga qilingan har qanday tajovuzga shafqatsizlik bilan barham berishni, bunday holatlarda nafaqat jinoyat ijrochilari, ularga bilvosita yordam berganlar ham jazoga tortilishini va'da berdi. Yig'ilish videosida Qodirov politsiyachilarga hujum uchun jinoyatchilarning qarindoshlari ham javob berishiga to'g'ri keladi deb ochiq aytgan. Agar gumondor shaytonlar bilan aloqada bo'lsa, uning butun urug'ini jazolash kerak. Bu urug' to'liq javobgarlikka tortilishini bilishi kerak. Kimki birodarimizga, ya'ni politsiyachiga tajovuz qilsa, qonga qon qasos olib, uning barcha qarindoshlari, otasi, aka-ukasi va amakilarini o'ldiramiz, dedi Qodirov. Qodirov Checheniston aholisini ham bolalari nimalar bilan mashg'ulligini bilishi kerakligidan ogohlantirgan va qarindoshlar orasida vahobiylar chiqsa, darhol uchastka noziriga xabar berishi lozimligini uqtirgan. Yaxshisi biz uni o'z vaqtida to'xtatib qolamiz. Keyinchalik seni, o'g'lingni, akangni o'ldirgandan ko'ra, deya murojaat qilgan Ramzon Qodirov chechenistonliklarga qaradi. Qodirov Chechenistonda jinoyatga daxldor bo'lganlarning qarindoshlarini o'ldirishga 1-marta chorlayotgani yo'q. U bunday yondashuvni mahalliy urf-odatlar bilan tushuntirgan va qonga qon qasosni ular jumlasiga kiritgan. Qonga qon qasos Rossiya konstitutsiyasiga zid. Unga ko'ra har bir inson yashash huquqiga ega va hech bir inson sud qarorsiz jazolanmasligi kerak. Qonga qon qasos motivi bo'yicha qotillik jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Bugunchalik sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. Uchrashguncha.